Tepa tumani Kattaqamda joylashgan ushbu 5 sotixli uyimizni narxi 275 ming, kelishadigan joyi bor. Fasadga bitta mehr bersangiz, uy narxi 300 mingdan oshishiga biz garantiya beramiz. Ulgurib qolinglar, raqamlarga aloqaga chiqsanglar, baraka qilamiz. Uyimizni umumiy ko'rinishini ko'ryapsizlar. Juda ham fayzli o'zbek mahallada joylashgan joylashuvi Kattaqandi Guliston mahallasi ekan. Ko'chalarni qarang, kengligini, ikkita mashina bemalol o'tadi. Undan tashqari зелёный zonaga захват lar tashlab ketilgan. O'ng tarafimizda ham, chap tarafimizda ham. Hozir uy ichlarini bitta ko'rib chiqamiz. Bismillah deb hovliga ham kirib oldik. Uyimizda 5 sotix, 20 ga 25 ekan. Hamma kommunikatsiya bor, gaz, свет, suvdan umuman muammo yo'q ekan. Hovlimiz П-образный bo'lib tushgan ekan. Pishgan g'ishtdan juda ham mustahkam qilib qurishgan ekan. Ichkariga 3 ta 4 ta mashina bemalol sig'adi. Asosiy uyimizga kirishimiz bilan chiroyli xoll qilib qo'ygan ekanlar. Onaxonga to'g'rida спальный qilingan, o'zini санузел lari bor ekan. Ko'rib bitta baho berasizlar. Ikkinchi qavatda bo'lsa, o'zlariga спальный qilgan ekan. Hozir uni ham bitta ko'ramiz. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan katta zal xoll qilingan ekan. Xonalar juda ham katta qoldirilgan ekan. Hozir спальный ni ham ko'ramiz. Спальный ni ham qarang, kattaligini. Xohlagan mebelingizni olib kelib jihozlab olsangiz bo'ladi. Juda ham zo'r katta спальный ni yaxshi ko'radiganlar layk bosib qo'yinglar. Ikkinchi qavatga umumiy санузел qilgan ekanlar. Juda ham keng va chiroyli. Ikkinchi qavatdagi детский xonamiz ham juda ham katta ekan. Qaranglar, juda ham chiroyli, yorug' ranglardan foydalangan ekanlar. Bu yerda как terrasa qilib, chiroyli qilgan ekanlar. Bolalarga xona qilgandan keyin раздвижной romlar qo'yganlar, romlar ochiladi. Bu uy fasadiga bitta mehr beradi, zo'r deb планировка larni ham yoritib tashlashibdi. Qarang, bir qavatli kirishimiz bilan oshxonada такой chiroyli oshxona qilib qo'yishganda, mana bu eshikdan kirib shundoq choy ichadigan xonanglar. Juda ham aql bilan plan qilishgan ekan. Menga juda ham yoqdi. Layk bosish esdan chiqmasin.